Kommentariyalar yozishibdi sanga, bir nechtasini o'qib berdim. O'zingga yoqqan kommentariyani, esingda qolganini aytgin. Javob bergim kelayotgan kommentariya. Ha. Sabzi sariqdan qilmabsiz. Ha, sariq sabzidan osh qilmabsiz degan kommentariya ozgina sani o'ylantirib qo'ydi. Sariq sabzi yo'q-da. Yaponiyada sariq sabzi yo'q, topish qiyin judayam. Hamma yoqda sotiladigan sabzi faqat qizil sabzi. Qizil. Oshni qizildan qilamiz. Keyin siz Gogoda yaponcha guruchdan qilasiz. Nega bo'lsa yo'q. Ha, O'zbekistonni lazer alanga guruchlar bu yerda sotmaydi. Uncha muncha. Uncha muncha diyor. Toshkentcha guruch. Ha, o'sha Toshkentdan olib kelingan guruchdan qildinglar-da. Uzr. Lekin qizil sabzida sabzida, sariq emas. Qizil sabzida harakat qildim. Keyingi safar shilpirdoq qilib ko'raman. Shilpildoq qilib ko'rasan. Keyin yana qanaqa ovqatlar qilib ko'rsatishim? Lamon. Ha, lamon o'zing yaxshi ko'rasan, a? Cho'za olmayman. Lamon cho'za olasan. Ozgincha. Keyin bir o'shani video qilamiz, a? Bo'ldi. Yana keyin nimadir videoni kutib turinglar. Lekin sizlarga yaponcha ovqat ham ko'rsataman. Qilib. Keyingi safar qilib. Pishirib ko'rsatasan. Rahmat. Rahmat, kuzatishda davom etinglar. Kuzatishga davom etinglar. Bugun mushu. Bugun